Bu yerde Samarqand ipak qog'ozini ishlab chiqaramiz. Tut daraxtining oldalaridan. Bir yillik tut daraxtini suvga botirib qo'yadi. 2-3 kun. Yumshaydi. Yumshagandan keyin cho'pidan po'sti oson ajraladi. Keyin mana bunaqa ustidagi qora po'stlog'ini tozalaymiz pichoq yordamida. Buni qadri oddiy daraxtdan. Oddiy tut daraxtidan shuncha mustahkam qog'oz chiqishida. Chunki tut daraxtini o'zi ipak daraxti. Shu daraxtning ichida o'zi hamma mahsulotlari bor. Kleysi bor, kraxmali bor, unga hech narsa qo'shilmaydi.